Muqaddas dinimiz mo'minlarni hamisha go'zal odob, axloq hamda ezgu xislatlar egasi bo'lishga undab keladi. Qo'l ochiqlik, muhtojlarga yordam berish, qiynalganlarning og'irini yengil qilish ana shunday fazilatlardandir. Biroq hayotda shunday kishilar ham uchraydiki, hatto muhtoj bo'lib turgan qarindoshi yoki qo'shnisiga ham yordam qo'lini cho'zgisi kelmaydi. Aslida har kimga qo'lidagi davlatini Alloh taolo rizq va omonat qilib beradi. Shariatimiz rizq keng qilingan mu'minlarni saxovatli bo'lishga, boshqa insonlarga ko'maklashishga, shu orqali behisob ajru savob qozonishga da'vat etadi. Alloh taolo Qur'oni Karimning Baqara surasi 261-oyatida Alloh yo'lida mollarini ehson qiluvchilar savobining misoli go'yo bir donga o'xshaydiki, u har bir boshog'ida 100tadan doni bo'lgan 7ta boshoqni undirib chiqaradi. Alloh xohlagan kishilarga savobini yanada ko'paytirib beradi. Alloh karami keng va bilimdon zotdir, deb marhamat qilib, bitta xayrli ish uchun bir emas, to 700 va undan ortiq savob ato etishi mumkinligini bildirmoqda. Bundan kelib chiqadiki, saxovat yo'lida sarflangan mulkingizga behisob baraka ato etiladi. Hazrat Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ham ummatlarini baxillikdan, ziqnalikdan qaytarganlar haqida ko'plab hadislar mavjud. Assalomu alaykum. Ziyo media markazining O'zbekiston telekanali orqali efirga uzatilayotgan E'tiqod mustahkamligi yo'lida ruknidagi turkum ko'rsatuvlarining navbatdagi soni efirda. Alloh taolo Qur'oni Karimning Oli Imron surasi 180-oyatida Allohning fazli bilan bergan narsasi boyligidan baxillik qiluvchilar buni o'zlariga yaxshi deb hisoblamasinlar. Aslo. Bu ular uchun yomondir. Qiyomat kuni baxillik qilgan narsalari o'z bo'yinlariga bo'yinturuq qilib ilib qo'yiladi. Osmonlar va yerning merosi Allohga qolur. Alloh qilayotgan ishlaringizdan xabardordir, deb marhamat qilgan. Zamondosh ulamolarimizdan Shayx Abdulaziz Mansur hazratlari o'z tafsirlarida ushbu oyatni quyidagicha izohlab, unda boyligi shariatda belgilangan nisob miqdoriga yetgan boylarning zakot berishga baxillik qilishlari o'zlari uchun naqadar zararli ekani ta'kidlanmoqda deb keltirganlar. Bundan tashqari, ayrim hadislarda bilgan ilmini so'raganlardan yashirgan olim ham eng ashaddiy baxillardan hisoblanib, qiyomat kuni jazolanishi ham zikr etilgan. Demak, ma'lum bo'lmoqdaki, baxillik kishining har ikki dunyosi uchun ham zarar. Mo'minlarni dunyo va oxirat saodatiga targ'ib qiluvchi muqaddas dinimiz ana shuning uchun ham baxillikni qoralab, saxovatni ulug'laydi. Bugungi ko'rsatuvimizda siz azizlar bilan baxillik, ziqnalik, hasadgo'ylik kabi illatlar zarari, mo'min kishi aslida qaysi xislatlarni rivojlantirib borishi haqida suhbatlashishni niyat qildik. Ey sizlar, Alloh yo'lida ehson qilish uchun chaqirilmoqdasiz. Bas, aniqki, sizlarning orangizda baxillik qiladigan kimsalar ham bordir. Kim baxillik qilsa, bas, faqat o'z zarariga baxillik qilur. Alloh g'ani, boy. Sizlar esa faqirdirsiz. Agar sizlar Allohga itoat etishdan bosh tortsangiz, u o'rningizga sizlardan boshqa bir qavmni almashtirib qo'yar. So'ngra ular sizlarga o'xshagan bo'lmaslar, balki Allohga itoat qilurlar. Muhammad surasi 38-oyat.
Allah subhanahu taala Muhammad surasi 38-oyatda siz ila bizga bugungi kunda jamiyatimiz uchun nihoyatda zarur bo'lgan ta'limotni ahli jannatilarning mu'minlarning sifatini bayon qilib sahih bo'lishlikning ta'limotini berdi. Haqiqatda ham sahihlik ahli jannatilarning alomati ekanligi inson sahih bo'lishlik ila ikki dunyo saodatiga erishishlikni biz mu'tabar kitoblarimizdan, tafsir asarlarimizdan, tarixdagi bo'lgan holatini o'qib o'rganganmiz. Ana shu mu'tabar kitoblarimizdan biri bo'lgan Ruhul Bayon tafsir asarida ajib bir tarixdagi bo'lgan voqelikni keltirib, muallif yozadilarki, nabiylarga tanlash imkoniyati berildi dedi. Ana shu nabiylardan biri o'z qavmiga umrini yarmini sahih bo'lib yashashlikni, yarmini faqir holatda umr kechirishlikni tanlash imkoniyatini berdi. Shunda u qavm sahih bo'lib yashashlikni umrining avvalgi qismida bo'lishligini Allohdan so'radi. Alloh ularning duosini ijobat qildi. Ana shu jarayonda ularga bergan boylikdan ular biz o'zimizning uddaburonligimiz bilan, o'zim peshona terim bilan o'zimni aql zakovatim bilan men shu narsaga erishdim demadi. Bu Alloh bergan omonat deya bergan Allohning ne'matidan infoq ehson qildi. Boshqalarga ana shu bergan Allohning ne'matini haqqini ado qilishlik o'laroq nima qildi? Yaxshiliklar ulashdi, ehsonlar qildi, infoq qildi. Allah subhanahu taala o'zini kalomida bizga ta'limotini berib, hal jazaul ihsan illa al ihsan dedi. Ihsonning mukofoti, jazosi ihsondan o'zga narsa emas. Ularning qilgan ihsonining evaziga qolgan umrini Alloh subhanahu taala g'ani sifati ila farovon hayot egasi qilishlikni taqdiriga bitdi. Shunda ularning nabiysi qolgan umrini ana shu g'ani sifati ila Allohning boy qilib qo'yganligini xushxabarini berganda ular alhamdulillah mana bu tanlov biz uchun farovon umr egasi bo'lishligimizga asos bo'ldi dedi. U tanlov nima edi desa, u tanlov ana shu bergan ne'matlaridan infoq ehson qilishlik. Bugungi kunda bizning jamiyatimizda yashayotgan fuqarolarimiz aksaridan eshitib qolamizki, qo'limda bo'lsa ehson qilamanda, imkoniyatim bo'lsa yaxshilik qilamanda degan ba'zi bir sabablarni ro'yxatga chiqaradi. Qo'lida bo'lsa emas, o'zining qo'lida boridan, imkoniyatidan infoq ehson qilishlik umrini qolgan qismini farovon hayot kechirishlikka sabab bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mashhur hadislari bor. Domlalarimizdan ko'p juma mavizalarida eshitganmiz. Kimki bir insonning og'irini yengil qilsa, mushkulini oson qilsa, Alloh u bandasini mushkulini oson qiladi, og'irini yengil qiladi dedi. Dinimiz bizlarni barcha yomon illatlar, xususan baxil bo'lishdan ham qaytaradi. Baxil aslida arab tilidagi so'z bo'lib, lug'atda xasis, ziqna, qurumsoq, qizg'anchiq, birovga hech narsani ravo ko'rmaydigan, sarf xarajatni yoqtirmaydigan deb ta'rif beriladi. Manbalarda keltirilishicha, aslida baxil do'zaxdagi daraxtning nomidir. Do'zaxdagi daraxtning bir shoxi insonga xos sifat bo'lib, bu dunyoga tushib turadi. Kimki bu sifatni o'zida namoyon qilsa, u o'sha daraxtning shoxini ushlagan bo'ladi. Baxil daraxt shoxini mahkam ushlab yashayotgan kishi oxir oqibatda yomon joyga boradi. Bu haqda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam baxillik ham do'zaxdagi bir daraxtdir. Uning shoxlari dunyoga tushib turadi. Kimki uning shoxidan tutsa, u shox uni do'zaxga eltadi degan hadislarini muhaddislar sultoni Imom Buxoriy rivoyat qilganlar.
Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan yana bir hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam bandalar tong ottirgan kun borki ikki farishta tushib ulardan biri Allohim infoq qiluvchiga evaz bergin deydi. İkincisi Allohim baxilga talofat bergin deydi deb mu'minlarni saxovatga chorlab baxillikdan qaytarganlar. Qur'oni Karim va hadis shariflarda baxillik hamma harom ishlarning va yaramas xulqlarning boshi sifatida qoralangan. Sahiy, himmatli, muruvvatli, fe'li keng inson bo'lishga da'vat etilgan. Ulamolarimiz baxillikni har bir mu'min banda ehtiyot bo'lish kerak bo'lgan qalb xastaliklaridan biri deb ta'riflashgan. Baxillik shariat istilohida berishi lozim bo'lgan nafaqani qilmaslikdir deyiladi va eng yomon xulqlardan biri hisoblanadi. Baxillikning darajasi ikkita ekani aytiladi. Birinchisi, kishi o'zida bor narsaga baxillik qilishi. Ikkinchisi, o'zgadan bor narsaga baxillik qilishidir. Ulamolarning ta'kidlashicha, baxillikning eng yomoni kishining o'ziga o'zi baxillik qilishidir. Topgan mulkini o'zidan va oilasidan qizg'anadiganlar hayotda uchrab turishi sir emas. Ular bemor bo'lgan taqdirda ham davolanish uchun sarf qilishni istashmaydi. Yoki farzandlarining ta'limi uchun mablag' ajratmaydi. Faqat yig'adi, to'playdi. Abu Said radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam ikki xislat mu'minda jam bo'lmaydi. Baxillik va badxulqlik deganlari aytiladi. Ushbu hadisdan baxillik xuddi badxulqlik kabi yomon illat ekanini anglashadi va har ikkisi ham mu'min kishiga yarashmaydigan xastalikdir. Alloh taolo har bir insonga rizqiga yarasha mol dunyo davlat beradi va uni qanday yo'llarga sarf qilishini sinab ko'radi. Qur'oni Karimning bir necha oyatida Robbimiz biz bandalarni o'z rizqimizdan nafaqa qilib turishga chaqirgan. Xususan Baqara surasining 3-chi oyatida Alloh taolo taqvodor mu'minga ta'rif berib, ular payg'ambarim Muhammad keltirgan xabarlarga g'oyibona iymon keltiradigan, namozni barkamol o'qiydigan va biz rizq qilib bergan narsalardan sadaqa va ihson qiladiganlardir deb marhamat qilgan. Shunday ekan, har bir mu'min qo'lidagi mulkini Alloh taolo berganligini yaxshi anglashi, undan miskin va faqirlarga ham nasiba ajratish, uning moliga va joniga baraka olib kelishini, yanada ziyoda qilishini tushunib yetishi kerak. Bundan yuz o'girish esa baxillikka yo'l ochadi. Ihson qilganda ham xolis niyat bilan o'zi yoqtirgan narsalardan nafaqa qilishi mahbub amal hisoblanadi. Qur'oni Karimning Oli Imron surasi 92-chi oyatida suygan narsalaringizdan ihson qilmaguningizcha sira yaxshilikka, jannatga erisha olmaysizlar. Nimaniki ihson qilsangiz, albatta Alloh uni biluvchidir deb marhamat qiladi. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahih Allohga yaqindir, jannatga yaqindir, odamlarga yaqindir, dozaqdan uzoqdir. Baxil esa Allohdan uzoqdir, jannatdan uzoqdir, odamlardan uzoqdir, dozaqga yaqindir. Albatta, saxovatli johil Alloh taologa baxil obiddan ko'ra suyukliroqdir dedilar. Hadisi sharifdan. Saxovat insonni o'zidan va yaqinlaridan boshlanadi. Avvalambor inson o'z oilasiga saxiy bo'lishi, atrofdagilardan mehrini, muruvvatini ayamasligi, ahli ayoli, farzandlari, ota-onasi, aka-uka, yaqinlari, qarindosh-urug', qo'ni-qo'shniga imkon darajasida yaxshilik qilishi, saxovat ko'rsatishi, o'zidan ortganini ilinishi ulaga
Mana sahovatni asli. Jannat sahiylar diyoridir degan rivoyat bor Oyisha onamizdan. Chunki islomning mohiyati o'zi asli sahovat, insoniylik, mehr muruvvat, mehr oqibat. İmam Buxoriy rivoyat qilgan hadisda janob Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bir yigit so'radi. İslomni eng go'zal, eng yaxshi fazilati qaysi dedi. Shunda Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam javob berdilarki, taom berishing va tanigan tanimagan kishiga salom berishing dedilar. Qarang, dinimizni mohiyatini o'zi sahovat, muruvvat, insoniylik. Sahovatni moddiy ko'rinishi bo'lsa, agar taom ulashish, tanigan tanimaganga salom berish sahovatning ma'naviy ko'rinishi. Abdulloh ibn Amr ibn Osdan rivoyat qilingan hadisda Imom Buxoriy hazratlarini Al-Jami'a sahihda buni aql keladi. Janob Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 40 dan ortiq xislatlarni musulmon kishi uchun zarur bo'lgan 40 dan ortiq xislatlarni sanadilar-da va ularni eng oliysi manihatul anz dedilar. Buni tarjimasi manihatul anz, maniha minha ihson ma'nosida, anz tarjimasi echki. Ammo ulamolar sharhlashadiki, yerini sutga to'lgan jonivorni qo'y bo'lsin, echki bo'lsin, sigir bo'lsin, tuya bo'lsin, bir muhtoj qiynalgan insonga berib to suti tugaguncha foydalanishga berib turishni manihatul anz deylar ekan. Mana bu 40 ta xislatlarni eng oliysi, musulmon kishi uchun eng oliysi mana shu deyildi. Bir sovliqni bir muhtoj xonadonga berib qo'yish, u to uni sutidan foydalanish uchun. Bunda juda katta hikmatlar bor. Boshqa bir hadisda Rasulimiz marhamat qilarki, kimki bir shunaqa xonadonga ihson qiladigan bo'lsa, sutini ichadigan darajada bir sovliqni ihson qiladigan bo'lsa, tongda ham unga sadaqa yoziladi, tunda ham unga sadaqa yoziladilar. Bu hadis ham Imom Buxoriy bobomiz naql qilganlar. Nimaga deganda, sut ikki mahal tongda kechki payt sog'ladimi, ana shu hammasi unga to shu jonliqda foydalanguncha sadaqani savobi yoziladilar. Mana dinimizda sahovatga qanchalar e'tibor, ihsonga qanchalar e'tibor. Sahiy inson Allohga yaqin, insonlarga yaqin, jannatga yaqin, do'zaxdan uzoq. Baxil odam Allohdan, insonlardan, jannatdan uzoq, do'zaxga yaqinligi. Johil odam, odam ilmi bo'lmasin, sahovatli bo'lsa u Alloh uchun suyukliroq, ibodatli bo'lib turib, odamlardan nasasini qizg'inadan, baxil, qurumsoq, mumsik obiddan sahiy johil suyukliroq. Chunki johil odam ilmi bor, ilmi yo'q, sahovatga targ'ib qilingan dinimizda, sahovat qilsa, muruvvat qilsa, atrofga yaxshilik qilsa, Alloh unga ilm beradi. Uning darajasini yuksaltiradi, u jaholatda qolib ketmaydi. Xalqimizda chiroyli gap bor. Qo'li ochiqning yo'li ochiq deydi xalqimiz. Qo'li ochiq inson atrofga yaxshilik solib, qo'ldan kelgancha qiynalganga, muhtojga yordam berib, tanigan tanimagan salom berib, yaxshilik, ezgulik sog'inib, u bora-bora olim darajasiga chiqadi. Johillikda qolib ketmaydi. Ana shunday eng oliy insoniy xislat islom dinida, dinimiz ta'limotida juda ko'p targ'ib qilingan, insonni odamlarga suyuklik qiladigan, insonni jannatga kirishiga sabab bo'ladigan va insonni Alloh taologa sevimli qiladigan sahovat xislati bilan yashash barchamizga nasib etsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam panoh tilab, Allohim, sendan dangasalikdan panoh so'rayman. Qo'rqoqlikdan panoh so'rayman. Juda qarib ketishdan panoh so'rayman va baxillikdan panoh so'rayman der edilar. Hadis-i sharifda. Olimlar odamda baxillik illatining vujudga kelishi, uning mol dunyoga qattiq bog'lanib qolganiga va boylik to'plashga o'chligiga dalolat qiladi deyishgan. Shu bilan birga donishmandlar baxillikda yomon xislatlar jamlangani haqida shunday deydilar. Bu dunyoda boylik to'plovchi uchun 5 ta yomon xislat bor. Bular
ko'z ochlik, qattiq baxillik, uzun orzular, qalbi qattiqlik va o'limni unutishdir. Dar haqiqat, inson o'z nafsidagi baxillikni boshqa birovga biror narsa berish yoki yaxshi so'z, yaxshi ish qilish bilan yuvib turishi lozim. Qur'oni Karimning Hashr surasi 9-oyatida kimki o'z nafsi baxilligidan saqlana olsa, bas, ana o'shalar oxiratda najot topuvchidirlar deb marhamat qilinadi. Abu Bakr radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisi sharifda Nabiy sallallohu alayhi va sallam jannatga buzg'unchi ham, minnatchi ham, baxil ham kirmaydi deganlari aytiladi. Demak, Allohning rahmati va mukofoti bo'lgan jannatdan umidvor banda buzg'unchilik ham, minnat ham, baxillik ham qilmasligi kerak. Xalqimizda asrlar sinovidan o'tib kelgan baxilning bog'i ko'karmas degan pur ma'no hikmat bor. Chunki baxillik baxt yo'lidagi to'siq bo'lib, u tufayli insonning toleyi kulmaydi. Rivoyatlarda keltirilishicha Yahyo alayhissalom bir kuni shaytonga duch keladilar. Va undan: "Ey shayton, odamlar orasida eng yomon va eng yaxshi ko'rgan kishing kim?" deb so'raydilar. Shayton: "Odamlar ichida eng yomon ko'rganim sahiy kishi bo'lsa, eng yaxshi ko'rganim baxil kishidir. Chunki sahiy kishi o'zining saxovati bilan doim yaxshilikni, baxil kishi o'zidagi xasislik bilan doim yomonlikni qo'lga kiritadi. Meni doim odamlardagi yaxshilik fe'li xafa qilsa, ulardagi qabohat, yomonlik xursand qiladi" deb javob bergan ekan. Chindan ham jaholatning davosi ma'rifat bo'lganidek, inson o'zidagi baxillikni har doim saxiylik qilish bilan yengib borishi lozim. Bu haqida o'z davrida Luqmon hakim o'g'liga shunday nasihat qiladi: "Ey farzandim, baxillikdan saqlan. Baxillik dunyo va oxiratingni buzadi. Insonlar oldida muruvvating kamayadi. Obro'ying ketadi. Odamlar oldida izzat va ulug'liging ketadi. G'azabingni muloyimlik bilan, yengillikni vazminlik bilan, nafsning havosini taqvo bilan, shak-shubhani haqiqat bilan, botilni haq bilan, baxillikni o'z moling bilan yengin. Saxiylik baxillikning davosi bo'libgina qolmay, mu'minni har ikki dunyoda ulkan ajr-savoblarga erishtiradi. Zotan barcha mu'minlarga namuna bo'lgan Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'ta saxovatli zot bo'lganlar. Jobir roziyallohu anhu Rasul akram sallallohu alayhi va sallamdan biror narsa so'ralganda "hech qachon yo'q demaganlar" degani ham so'zimizga dalildir. Albatta, saxovatli bo'lish Alloh marhamatidan umidvor bo'lgan bandalarga xos xislatdir. Bunday kishilar o'z mollaridan haqdorlarga sarf qilib, evaziga hech bir narsani ta'ma qilmaydilar. Aksincha, ularning holidan mudom xabar olib, ehsonni yanada ko'paytiradilar. Ular o'zlari baxillik qilish bilan birga boshqa odamlarni ham baxillikka buyuradilar va Allohning o'z fazli bilan bergan ne'matlarini yashiradigan kimsalardir. Kofirlarga esa xor qiluvchi azobni tayyorlab qo'yganmiz. Niso surasi 37-oyat. Zamonamizning taniqli olimlaridan biri doktor Muhyiddin Muhammad Avvomaning ushbu risolasini Ismoil Muhammad Yusuf o'zbek tiliga tarjima qilganlar. Kitobda sahih va hasan hadislar to'plangan. Ularning hajmi kichik, iboralari yengil. Yodlash uchun osondir. Ibodat, muomalot, axloq, odob, tarbiya va boshqa mavzularga oid ushbu hadislar Islomning madori bo'lgan hadislar jumlasidandir. Hadis ilmi islomiy ilmlarning eng sharaflisi, eng afzali, talabi ilm uchun eng muhimlaridandir. Zira u
shar'iy dalillarning ikkinchi manbai, usul va ahkomlarning asosidir. Tolibiy ilmlar, islomiy ilmlarga qiziquvchilar Allohning kalomi Qur'on Karimdan keyin e'tibor qaratishlari lozim bo'lgan ilm Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislaridir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlari bilib qo'yinglarki, menga kitob bilan birga uning misli ham berildi deb aytganlar. Bu hadis Imom Abu Davud va Imom Termiziy asarlarida keltirilgan. Binobarin Qur'on bilan sunnat hujjat dalil mezonida teng bo'lib, rushdu hidoyatning asosi hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning go'zal fazilatlaridan ijobiy sifatlaridan biri Javomi ul Kalim bo'lgan. Bu qisqa va lo'nda so'zlar bilan olam-olam ma'nolarni ifodalash qobiliyatidir. Ushbu to'plam ham ana shunday mo'jaz, ammo keng ma'nolarni o'zida mujassam qilgan hadislardan iborat bo'lgani bois kitob ana shunday nomlangan. Muhyiddin Muhammad Avvomaning Javomiul Kalim risolasida ko'plab mavzulardagi hadislar, xususan mo'minlarning atrofdagilar bilan munosabati, karamli xulq, sadaqa, ihson, yetimlar va bevalarga yaxshilik qilish kabi saxovatga chorlovchi masalalar ham yoritilgan. Kishining sarflaydigan narsasini isrof deb, qo'lida qoldiradigan narsasini esa sharaf deb e'tiqod qilishi baxillikdir. Hasan ibn Ali ibn Abu Talib roziyallohu anhu. Ko'rsatuvimizga ushbu soniga mavzu qilib olingan baxillik bugungi kunimizda ham juda muhim va dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Atrofimizga nazar soladigan bo'lsak, saxovat beisha, boshqalardan yordamini ayamaydigan, borini bo'lishadigan odamlar ko'p. Ayniqsa, keyingi yillarda butun dunyo mamlakatlari, xususan yurtimiz aholisi boshiga tushgan sinovli kunlarda xalqqa kamarbasta bo'lgan sahiy yurtdoshlarimiz ko'pligiga amin bo'ldik. Lekin bugungi jamiyatimizda hali ham o'z nafsini hamma narsadan ustun qo'yish orqali boyligini ko'z-ko'z qiladiganlar, kim o'zarga yashayotganlar, dabdabaga o'chlar ham uchrab turgani achinarlidir. Shunday ekan, bunaqa illatlarga o'z vaqtida munosabat bildirish, nuqson va kamchiliklarga barham berishga intilish har birimizning xalq oldidagi burchimizdir. Zero yurtimiz kelajagi, jamiyat ravnaqi va xalqimiz farovonligini bugungi kunda ilm-u ma'rifat, odob-axloq, kasb-hunarga qanchalar e'tibor qaratayotganimiz bilan chambarchas bog'liqdir. Shu bilan Ziyo Media markazining e'tiqod mustahkamligi yo'lida ruknidagi turkum ko'rsatuvlarining navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvlarda didor ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.